Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Barchangizga xush kayfiyat va yaxshilik tilagan holatda Tushlar ta'biri kanalimizning birinchi sonini e'tiboringizga havola etgan holatda sizlar bilan bugun tushlar ta'biri haqida suhbatlashgan bo'lamiz. Bunda kirish qismida avvalo biz qaysi manbalardan foydalanamiz? Shuni bir aytib o'tsak, misol uchun Ibn Sirin raziyallohu anhuning Tushlar ta'biri kitoblari bor. Arabchadan tarjima qilingan Shayx Abdulaziz Mansur hazratlari tashabbuslari bilan mas'ul muharrir, shuningdek Nodirbek Nabijon o'g'li ham arab tilidan tarjima qilishda boshchilik qilishgan. Ularni Alloh o'zi rahmatiga olsin, qo'ygan ishlarga qatrat savoblarni bersin. Biz tushlar ta'biri bo'yicha umumiy ma'lumotlarni berib boramiz har xil mavzuda. Siz obunachilarimizning taklifiga binoan mavzulashtirilgan holatda video lavhalarimizni joylab boramiz. Bunda o'zingiz biz bilan birga tashabbus ko'rsatgan holatda hamkorlikda ishlasak yaxshi bo'ladi. Sababi bugungi kunda tush ta'birini o'rganishda turli xil noto'liq ma'lumotlarga tayangan holatda ishlar olib borilyapti. Ya'ni taxminlarga ko'ra yoki bo'lmasa folbinlarning har xil bayonotiga ko'ra, shuningdek mana mashhur Vanganing o'zini ta'limotlari bor, barchamizga internet tarmoqlarida tarqab ketgan. Majusiylar yoki g'ayri dinlarning ta'biriga ko'ra, ming afsuski, o'zbek xalqi ham shundan foydalanib, noto'g'ri talqin qilib, o'zlariga bir g'am anduh orttirib olishmoqda. Islomiy nuqtai nazardan o'rganadigan bo'lsak, tush albatta mo'minning bir sifati deyiladi. Ushbu kitob qimmatbaho ma'lumotlarni berilgan holatda deyarli barcha o'sha insonning ijtimoiy hayotida yuzaga keladigan hodisalarni misol uchun bayon qilib keltirib o'tilgan. Bunda bizning hayotimizda mana tush ta'birida ikki xil, ya'ni usulga bo'linib o'rganiladi. Ya'ni birinchi usulda qanday bu? Botil tushlar deyiladi. Botil nisbiy bo'lgan tushlar. Botil tushlar 7 qismga bo'linadi aslida. Misol uchun birinchisi aloq-chaloq tushlar ko'rilishi, ya'ni tushda buzilishi, har xil narsalar ko'zga ko'rinishini tushunishimiz mumkin. Endi botil tushlarning keyingi qismida, ikkinchi qismida g'usl vojib qiladigan shahvoniy tushlar. Bu o'z so'zi bilan ma'lumki, o'sha tush ko'rganda ehtimom holatlari yoki boshqa holatlarni ko'radi odam. Keyingisi shayton tomonidan ogohlantirish, qo'rqitish va dahshatga solish ma'nosidagi tushlar. Bu kishiga zarar qilmaydi deyiladi odatda. Keyingi to'rtinchisi esa jin va insning sehrgarlari va ko'rsatgan narsalar bo'lib, ular ham xuddi shayton bajargan ishlarni amalga oshiradi deyiladi. Beshinchisi shayton ko'rsatgan botil tushlar bo'lib, bu tush hisoblanmaydi. Ya'ni shayton chalg'itish maqsadida tush ko'rsatadi. Oltinchisi tabiat va fe'l atvoridan hosil bo'ladigan tushlar, agar u har xil va ranj alamli bo'lsa deydi. Bir narsani qattiq xohlaydi, bir narsani o'ylayveradi, istak mayliga ko'ra o'sha narsa tush bo'lib ko'riladi. Misol uchun kechasi bilan chanqab yotgan odamning ko'zlariga zilol suvlar oqishi, ko'rinishi yoki bo'lmasa shunga o'xshagan narsalar. Bitta dushmanni qattiq o'ylayverishi, o'sha dushmanini tushida ko'rib alasrab chiqaveradi. Shu holatlar. Og'riq va bundan hosil bo'lgan tush 6-inchisi. O'sha paytda yoki 20 yil o'tgandan keyin ham sohibiga ko'rinaveradi. Bir narsa bir hayotida bir og'riq nuqtasi bo'lgan, takroriy ravishda o'sha narsa ko'rinaveradi deyiladi. Yana bu yerda ikkinchi yo'nalish, ya'ni haq tushlar 5 qismga bo'linadi deyapti. Endi birinchisi botil tushlar. Ikkinchisi mana ikkinchi bo'limda haq tushlarni keltiriladi. 5 qismdir deyiladi. Birinchisi bundan tarkibiga aniq va to'g'ri tushlar bo'lib, Alloh taoloning so'ziga ko'ra nubuvvatning bir bo'lagidir deyiladi. Ya'ni Alloh tomonidan vahiy kabi berilgan tushlar deyiladi. Bunda endi payg'ambarlar darajasida ko'radigan tushlarni ko'rishimiz mumkin, bilishimiz mumkin. Ya'ni Nabiy sallallohu alayhi vasallamga ko'rilgan tushlari yoki Yusuf alayhisalomga ko'rsatilgan tushlar, ya'ni mo'jizaviy tushlarni bilishimiz mumkin.
Endi haq tushlardan ikkinchisiga solih tush. Xuddi bir yomon narsadan Alloh taolo ogohlantirgandek bo'ladi. Alloh tomonidan yuborilgan xushxabar bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: sizlardan biringiz tushida ko'rgan narsaning eng yaxshisi tushida Robbi yoki nabiysi yoki musulmonlarni ko'rishidir deyiladi. Sahobalar: ey Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, biror kishi Robbini ham tush ko'radimi? dedilar. U zot: albatta sultonni tush ko'radi. Sulton Alloh taolodir dedilar. Ya'ni belgilar podshohni ko'rilishi aytiladi bu yerda. To'rtinchisi, bir kishi tushida farishtalardan birini ko'radi va farishta unga sening xotining senga falon do'sting quli bilan zahar ichirishni xohlaydi deydi. Bu hol unga yo'liqishi va do'sti xotini bilan zino qilishi mumkin. Uning bu tushi yashirin bo'lganidek, zino ham yashirin bo'lishiga dalolat qiladi. Ya'ni belgi ichida belgi. Bir belgini orqasidan yashirin bo'lsa keyingi yashirin munosabatlar kelib chiqadi deyilyapti. Beshinchisi, guvohlik yordamida to'g'ri bo'ladigan tushlar. Chunki shariatda guvohlik tushdan ustun turadi. Misol uchun, kim so'ygani noma'lum bo'lgan go'shtning hukmini tushga asosan harom deyilsa, ammo uni musulmon odam so'yganiga tirik guvoh bor bo'lsa, ushbu guvohning so'ziga asosan go'sht halol deyiladi. Mana shuni ma'lumotlarni keltirib o'tishimiz mumkin. Bu yerda mana bir qancha yana ma'zurlashtirilgan tushlarimizni ko'rishimiz mumkin. Albatta, hurmatli obunachilar, bizda alohida bot ham mavjud. Telegram botimiz. Yani Telegram botga ya'ni kasbkoringiz hamda ko'rgan tushingizni iloji bo'lsa qaysi vaqtda ko'rilganligini keltirib o'tgan yaxshi. Chunki eng yaxshi rost tushlar bomdod namoziga to'g'ri keladi deyiladi. Shuningdek, biz ma'lumot yig'ishda, ya'ni kasbkoriga qarab, qaysi kasb orqali non topadi, shunga qaragan holatda shuni ta'bir qilish mumkin. Bu yerda ikki kishi bir xil tush ko'rgan bo'lsa, ikki xil ma'noni anglatishi ham mumkin. Yoki hududda bir kishi bir hududda bir tushni ko'rdi. Yoki bo'lmasa ikkinchi shaxs boshqa hududda xuddi o'sha tushni ko'rdi. Lekin bir-biriga Ibn Sirin ta'limotiga ko'ra bu albatta yer bilan osmoncha farq bo'ladi deyiladi. Albatta, savol va takliflar bo'lsa, murojaat qilib qoldirishingiz mumkin. Kanalimizni rivojlantirish maqsadida biz sizlardan bir qiladigan iltimosimiz shuki, like va kommentariyalar yozib, faol bo'lishingizni so'raymiz. Va albatta videolarimizni YouTube statistik ma'lumotlari ko'proq odamlarga ko'rsatishda yordam bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.